Bo'pti, bahs qilamiz. Boshqa yana kim bor Ali adminlarda? masalasida. Ha. Ali masalasida. Ha. Xo'p. Ali o'rtog'ingiz mastura, Ali radhiyallohu anhu deb qo'yavering. Ali radhiyallohu anhu Ha. masalasida. Xo'p. Savol berdi sizga. Huzayfa profildagi birodarimiz. Agar nima bo'lsa, qarang, Huzayfa so'kinmasdan, iloji bo'lsa so'kinmasdan savolingizni bering, javob olasiz. Zeyfe Gapri. Sokun Mustafa. Savolim shuki, Ali radhiyallohu anhu Allohning hukmi bilan davlatni boshqardilarmi? Shariat Islom bo'lganmidi? Endi bizani yurtimizdagi Shavkat Miromonovich bo'lsin yoki undan oldingi la'nati Karimov bo'lgan bo'lsin, bular Allohning hukmi bilan boshqaryaptimi? Yo johiliyat hukmi bilan boshqaryaptimi? Oldu mu savaş? Endi savolim tushunarli bo'lgan bo'lsa kerak, faqat ovozni bloklab qo'ymaydi. Men boshda aytganman, agar ovoz bloklanadigan bo'lsa, men kirmayman unaqa narsaga. Bloklanmaydi hech kim, faqat haqorat qilmasa, shaxsiyatga hech kim o'tmasin. Kelishib olganmiz biz boshida. Unaqa mahallada unaqa bunaqa xabar chiqsa, shart emas, shaxsiyat masalasi. Umar, aqlingiz yetmayapti. Men mahallada hiç kim tanımaydı degenim bu şahsiyatka o'tishmas. Mahallada haqiqatda eshiting. Kimingi gaplaringizdan bordi, yo'qda aytdingizki, sizlarni ota-bobongizni yoki boshqa-boshqani hiç kim tanımaydigan bir nima deydi, chiqindiga o'xshatib qo'ydingiz-da hozir. Yolg'on gapiryapsiz. Yolg'on gapiryapsiz. Yolg'on gapiryapsiz, xudodan qo'rqmaysizmi? Savolimga javob oling. O, xudodan qo'rqmaysizmi Umar? Yolg'on gapiryapsiz. Shu gaplar yozib olinyapti-da. Yo, yozilyapti, qaytadan qo'yib beramiz kerak bo'lsa. Men ota-onasi haqida gap gapirganim yo'q. Haqiqatda jamiyatda o'rni yo'q, bir o'rin egallamagan odamlar aqli hushi joyida bo'lmaganligi uchun xavorij bo'lyapti. Kelamiz. Savol berdi, javob bering, keyin bu masalaga gapiringlar. Savol bo'ldi. Xo'p. Hazrati Ali radhiyallohu anhu Qur'ondan, sunnatdan payg'ambar alayhissalotu vasallamga kelgan islom ta'limotidan jamiyatni boshqarayotgandilar. O'sha Siffin hodisasida u kishiga muxolif bo'lib qolgan Muoviya radhiyallohu anhu ham Qur'ondan, sunnatdan, o'zlarini haqlaridan da'vo qilib chiqqan edilar. Hazrat Muoviya radhiyallohu anhu ga nima uchun Ali'ye bayat qilmayapsiz? Axir Ali fazilatda undoq, bundoq xilofatga haqli deganda Muoviya aytganlar. Men xilofat talashmayapman deganlar. Meni haqqim bor, Umaviylardan eng oxirgi odam menman. Usmonni amakisi o'g'liman. Umar Muoviya Hazrati Usmon radhiyallohu anhu ni haqqini talab qilyapman. Shariat bo'yicha talab qilyapti u ham. O'rtada nima bo'ldi? Ortada ne mi oldu? Ortada ne mi oldu? Ortada jang bo'ldi. Jang bo'ldi. 50 bin adam, 60 binge yakın adam, 25 bin, 70 bin adam bo'lgan ekan. 25 bin Hazreti Ali tomonidan Müslüman katıl bo'ldi. Şeriatga amal qilib. 65 bin adam, 65 bin adam, 65 bin adam, 65 bin adam, 45 bin adam Muaviye tomonidan katıl bo'ldi. Keyin nima bo'ldi? Hazrati Ali shariatga ko'ra sulhga rozi bo'ldilar. Masala shuddi. Savol berayotgan odamni savoliga javob shuddi. Hazrati Ali shariat bo'yicha amal qildimi desa, ha, shariat bo'yicha amal qildi. Unga ta'na qilgan odamlar, Aliga ta'na qilgan odamlar Alini shariat bo'yicha amal qilmayapti deb ta'na qilishdi. Ali razıallahu anh. Savol berdinglar da javobini eshitishinglar kerak. Bu bolani kim admin qilib qo'ydi? Men uzoqdan olib kelaman. Xohlasang ertalabgacha eshitasan. Ertalabgacha gapiraman. Mabodo eshitishga aqling yetmasa jim o'tirasan. Xohlasam ertalabgacha javob beraman. Maylimi? Ertalabgacha gapirib qo'ysa. Ha, unda ko'zingni qisib o'tir. Sayra, sayra. Hazreti Ali radıyallahu anhu şeriat bo'yicha tahkimga rozi bo'ldilar. Biz masalani tahkim aytyapmiz. Umumiy ma'noda şeriat bo'yicha boshqaryapti demayapmiz biz.
Şeriat bo'yicha umumiy boshqarganda Hazrati Muaviyaga qarshi chiqqan odam unda kofir bo'ladimi? Shariatga qarshi chiqqan bo'ladimi? Bularni aqlidagi yetmayotgan farosat shutdi birodarlar. Ali shariat bo'yicha davlat boshqarayotgandi, Muaviya qarshi chiqdi. Muaviya kofir bo'ldimi? Na'udhu billah. Kim kofir bo'ldi desa, o'zi sunnatdan chiqadi. Hazrati Amr ibn As radhiyallohu anhu, Hazrati Amr ibn As radhiyallohu anhu ham Hazrati Aliga qarshi chiqdi. Qarshi chiqqanligini sababi bor edi. Shar'iy asosi bor edi ularni. Keyin o'rtada jang tugagandan keyin nima bo'ldi? Sulh bo'ldi. Sulh masalasi ikkita odamga yuklatildi. Amr ibn As bilan Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu ularga yuklatildi. Ular o'zaro kelishishdi. 3 oyga muhlat so'raldi. U tomon Shomda Muaviya qoladigan bo'ldi, Amr ibn As Misrda qoladigan bo'ldi, Hazrati Ali Kufada qoladigan bo'ldi. Urush to'xtadi. O'rtadagi qatl qilingan masalalarda xun olmaydigan bo'lishdi. Hazrati Ali aytdilar, kim vafot etgan bo'lsa ahli jannat Muaviya bilan meni o'rtamdagi ishni Alloh hal qiladi dedilar. Shu bilan tugadi. Tugagandan keyin birinchi bid'at. Avvalu bid'atin zaharat fil islam. İslam'da birinci bid'at paydo bo'ldi. Nima edi u? Hazrati Ali'ga kelib, sen kofir bo'lding deyishdi. Hazrati Ali'ga. Shariat bo'yicha amal qilayotgan odamga kofir bo'lding deyishdi. Dalillari nima edi? Sen deyishdi, Qur'onning hukmini chekkaga qo'yib, ikkita odamning hukmiga rozi bo'lding deyishdi. İkkita odamning hukmiga rozi bo'lding deyishdi. Shunda Hazrati Ali o'zlarining ham javoblari bor. Hazrati İbn Abbas ham javoblari bor. İbn Abbas borib bahs qilganlarda aytdilar ki, ha, o'sha ikkita odamning hukmiga rozi bo'ldi. O'sha ikkita odamning hukmiga rozi bo'lish Qur'onning boshqa oyatida ham bor dedi. Qaysi oyatda deyishdi? Er xotin urushib qolsa, va in xiftum shiqaqa baynahuma fab'athu hukaman min ahlihi va hukaman min ahliha in yurida islahan yuwafiqillahu baynahuma dedi. Agar eri xotin ajrashib ketishligidan xavf qilsangiz, u tomondan bir hakamni, ya'ni er tomondan va xotin tomondan bir hakamni chaqiringlar dedi. Hakam. Hakam chaqirilyapti. Ya'ni Qur'onga, shariatga muvofiq ekan Hazrati Ali'ning ikkita odamni hakam qilishlari. İkkita odamni hukmiga Qur'onning oyatini teskari qo'ymagan ekanlar. Endi bugungi jamiyatga kelamiz. Shavkat Mirziyoyev dini profil odam emas. Bizni jamiyatimizdagi demokratik davlatni prezidenti. Va bu odam mana shu qonunlarni himoyasi uchun o'zbek xalqini ichida 70% dan oshiq musulmonlar o'zbek xalqi tomonidan saylangan odam. Bu odam musulmonlarning haqqi huquqlarini himoya qilishlikka majbur. O'sha jihatdan u odamni biz go'yoki mavjud tizimda, ya'ni dunyoviy tizim bu. Go'yoki hali misol keltirdi, futboldagi qonun qoidalariga o'xshagan, svetoforni qizil sariqiga o'xshagan qonun qoidalarini tepasiga biz boshliq qilib saylaganmiz. Bu odamning boshliq bo'lib saylanishligida diniy profil yo'q. Tizimni boshqarish uchun bu odamni prezident qilib saylangan. Biz uni kofir demaymiz, qattan kofir bo'ladi, musulmonman deb turibdi. Takfir masalasi shuning uchun muhim edi boshidan keltirishligimiz. Va bu jamiyatda yashashlik Hazrati Ali radhiyallohu anhu keltirgan, o'sha Ibn Abbos keltirgan, agar er xotin ajrashib ketishligidan qo'rqsangiz, ikkita hakam chaqiring degan, o'sha ikkita hakamning hukmiga Alloh rozi bo'lyapti. Demak, biz demokratik jamiyatdagi hukmlar bizni shariatimizga muvofiq bo'lsa, Qur'on aytgan, yuqorida aytdim men, alladina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Gapni eshitib, uni yaxshisiga ergashing degan oyatga muvofiq biz jamiyatda yashashlikka haqqimiz bor. Ilmiy javobim shu. Hop. Qo'shimcha qilsam maylimi? Mayli. Bu o'zi janjalli sababini bilamikan ular? U Usmon roziyallohu anhu ne o'ldirilganlar, boshqa qilganlar? Ya bular matnni o'qigani bilan albidoya va nihoya deyapti. Hozir shu yerda eshitamiz. To'xtab turinglar. Hozir mana shu guruhga albidoya va nihoyadan to'xtab turinglar. Bir betni tashayman. Ana shu hozirgi Huzayfa degan profil qochib ketmasin, aytib turinglar. Rasmga olib tashayman hozir albidoya va nihoyadan. O'sha bir betda
50 hata kılmasa atın başka koyma. Abrar mı es atın başka at koyma. Toktak turuyla. Toktak turuyla. Toktak turuyla. Zakatni har kim o'zi bersin degan qaror chiqarganlari bo'ldi. Oldin zakot baytul molga yig'ilardi, keyin tarqatilardi. Lekin hozir hamma o'zi tarqatsin degan buyruq chiqarganlar. Endi o'tdi. Kerakli narsalarni bidat deb tushunsa ularda emas, o'zi umuman nima bo'lgan? Mana bu Usmon davrida Yamanda Habashiy bo'lgan, o'zi aslini olganda Yamanlik arab masalan, dini Yahudiy bo'lgan odam Islomni qabul qiladi. Uni ismi hammaga ma'lum. Abdulloh ibn Saba. Abdulloh ibn Sabarib uyushtirgan propagandasi nima bo'lgan edi? Abdulloh ibn Sabar bilasizlar, Yahudiy diniga e'tiqod qilgan odam edi. Masalan, Musa o'lgandan keyin uni merosxo'ri Yusha ibn Nun, o'zi umuman sharqshunoslar umuman g'arb tilida Joshua deyilardi, noto'g'ri. Xuddi Joshua bu Yahudiylar jamiyatiga Musodan keyingi merosxo'r bo'lgani kabi, endi Joshua Yusha ibn Nun Musoning o'zini qarindoshi. Ham Muhammadda qarindoshi xalifaligi loyu bu Muhammaddan keyingi ilohiylashtirilgan imom deb propaganda uyushtirgandan boshlandi o'zi hamma janjal. U masalani mohiyati chuqurroqda, bular shoshilib ketyapti. Bularga kim uchirib yubordi meni anaqami? Bular shoshilib ketayotganining sababi bor. Shoshilib ketayotganining sababi bor. Xabarim yo'q, lekin hozirgi zamonamizda yashab turgan shiyda ham mana Qurbon Mirzaxonov Hamidon deganimizda. O'sha kitam ban bir Abdulloh ibn Sada mavjudama sport boshida video qilaman. Shuncha oldin bu hayvon o'sha rastiyadagi ayrim odamlar mana Misrdagi tayfa o'yinda to'g'ri hozir Misrni yengib chiqmadi deb o'yladi qamalib qoldi u odam. Rami Isoq degan odamni keltirib bergan davlatlaridan kelgan Abdulloh ibn Saba u sunniy bo'lganda boshqacha plastinkani aylantirishni boshlagan edi-da u. Abdulloh ibn Sabaga eng ishonchli dastavirli ma'lumot chiyanani o'zidan keladi. Bor, to'ppa to'g'ri. Annahu Baxti degan olim bor, ularni 8-chi asrda yashagan mana bir chiyanani propagandasi bo'yicha Imom al-Hujja un imom izdoshi bo'lgan deyiladi. Hozirgi shiyalarni propagandasi bo'yicha shu odamni firaqul shiyalari bizgacha yetib kelgan aslama fi zamanin ali alayhissalom deb keltirgan hadisida aytiladi Yusha ibn Nun imomat to'g'risida birinchi yetib chiqqan odam edi sahobalarni la'natlashi o'sha boshlab bergan edi mana shu uzun hadis keladi uni shiyalar o'zida ham hazrati ali qambarga buyurib o'sha abdulloh ibn sabani da'vatchilarini yondirgani tarixda ma'lum ibn Sa'dni tarixida turibdi. Bular kitob o'qimagan. Siz jon kuydiryapsiz-da. Bular mana hozir tashadim men. Guruhga tashab qo'ying Imron. Guruhga tashang. Mana shu hozir al-bidoya va nihoyada kelgan deyapti-yu. O'qishni bilmaydi, men sizga aytib qo'yay. O'qishni bilmaydi. Qochib ketmasin. Tashadingizmi? Bizga o'qib bersin. Al-bidoya va nihoyani bilar ekan, mana shu betni o'qib bersin bizga. Qani ko'raylik-chi buni arabiy matni qanaqa? O'qish u yoqqa surib turinglar. Hozir birinchi mana bu umuman firoqu shiya umuman olganda shiyalar rijallar amin aka. Muhammad amin aka. Assalomu alaykum. Siz hozir chaqirib o'tib haqorat qilmang. Biz shunga kelishganmiz. Qurbon Mirzaxonov shaxsiyatiga o'tmang. Hozir qani Xuzayfa profili biz tashadik o'shani o'qib bering. Nima deydi fellarni og'zimdan ajratyapsan ular 15 ta og'zimni bir so'raydi nima deb javob beradi yo bilmaydi bu odam yolg'onchi odam men o'tgan safar qo'yib berdim Qo'qondagi bir ahli ilm odamga telefon qilib o'rtog'im bilan tortishib qoldim deb yolg'on gapiryapti bu menga telefon qilganda ham shunaqa degan o'rtog'im bilan tortishib qoldim namoz o'qimaganni kofir deyapti u men kofir demayman deyapti yolg'on gapiryapti yolg'ondan hayo qilmaydigan odamlar yuzi yo'q noma'lum odam bu odamlarni katta ehtimol bilan ya'ni musulmonlarni ichiga tashlangan josus deb bilaman men bular haqida nima desangiz ham bo'laveradi chunki zoti yo'q odamlar
kimligi noma'lum odamlar Ibn Sirin aytadi unzuru amman ta'khuduna dinakum din un gap gaplashi deyapti dinni kimdan olishi bilish kerak endi Huzayfa qochib ketdimi Siz acayip, sizde anaka derdiniz, hareketinizde Allah barakat versin de, siz acayip fikirle yapsın de. Ben nimege okşatamayın, bana şu İbrahim Muvahhid profili, bana hadi Umar degen profillerle üslubini, özünü Müslüman diye bilemem. Lekin üslubini, ateistlerin üslubiga okşatamayın. Bir kıl. Ateistler bitti ayetini okuvaladı, bana deydi, yani... yerini tekis kıldı degen Kur'an'da deydi. Bitti ayet. Bir tane ayet. Tekis. Allah Teala yerini tekis kıldı degen. Hop. Lugatta bitti manası şu. Şu ayette üçleydi de kurdiler mi deydi? İslam deydi hata, ilim fengi karşı çıkan deydi. Öy, İslam ümmeti de bir tane ahli sünnege alakadar adamını yer yumalak mez tip tekis degenini keltir bir. Şu ayetini sen etkendek tafsir kıyanını keltir bir de siz yok. Şu ayetini üçlevaladı tamam İslam şuna kadar deydi. Ha yerini tekisligi aklını işletken adam yerini xohlagan joyingizga boring yer tekis toshab qo'yilgan ma'nosi ham bordi. Sizlarga yerini toshab qo'ydik degan ma'no bor. Yerini yumaloqligiga shu oyat o'zi dalil. Qayoqqa borsangiz oyog'ingiz tagida turadi yer. Agar tekis bo'lganda edi bir joyga borib tushib ketsangiz yer boshingiz tepasida qolardi. Hech qachon boshingiz tepasida bo'lmaydi yer. Yerini yani kurrasını tamamıyla aylanıp çıkın, ayağınızı tekrar töşelgen bop dura uğradı. Yumalaklığa delil bu. Bundan taşkarı yer hakkında 400'e yakın ayet var. Hemesini örgeniş gerek. Ki yen ilmiyi hulasa kılış gerek. Havarişlerim şu. Bunlar Hazreti Ali'ni şeriat bu içi hüküm kigen, digen gapını üçlü alıp, ha bugünkü hemes kafir diyebdi. Hey tohtu. Şeriat bu içi hüküm kigenliğini biz tanılamız da, Amr ibn As o kişiye karşı çıkkanda kafir bop kaladı mı şimdi? Amr ibn As Hazreti Ali'ye karşı tarafta durgen. Yani Hazreti Ali'ye karşı tarafta bir kança sahabeler bulgen. Onlar kafir boladı mı? Bugün gününde bizi kafir deyip ilan kılıyetkenler Ali'ni kafir degen adamlara duşap etti. Bunu düşünüş için biraderler ilim gerek. Az zizgini okuş gerek. Ben abr harekete okuyen ben sabık ustazımmış. Endi ha masjidda bolalarga kelganda Qur'ondan ta'lim bergan bo'lsam mumkin. Lekin bular meni shogirdim emas. Menga shogirdlikka yaramaydi bu odamlar. Men
ya'ni menda o'qigan odam xavorij bo'lishi mumkin emas. Xavorij bo'lsa men o'qiganman uni. Undan tashqari bular o'sha xuddi ateistga o'xshab bitta mavzuni ko'tarib olib, mutlaq islomga xulosa beryapti. Xo'p. Al-bidoya va nihoyada kelgan o'qiganman deyapti. O'qib bersin, kutyapmiz. Adminlar chaqiringlar, qani u. Alo, Qoravul. Ma, Xuzayfa profilini chaqiring. Kirsin.